ustoz ma'ruzalaringizdan birida qalbda ollohdan o'zgaga qo'rquv bo'lsa la ilaha illalloh shartlaridan biri topilmagan bo'ladi degan edingiz savolim ikkinchi xotinga uylanganlarning aksari birinchi ayoldan qo'rqishadi va hatto ikkinchisini taloq qilasan desa taloq ham qiladi mana shu ham ollohdan boshqadan qo'rqishga kiradimi ikkinchi xotinga uylanib vaqt o'tib uni bee'tibor qoldirganlar haqida ham ozgina nasihat qilsangiz bismillah alhamdulillah vasalotu vassalam ala va vabad bu narsa o'zi aslida ollohdan boshqadan qo'rqish bu shirk bu lekin shirk as'or ya'ni millatdan chiqarib yuboradigan shirk emasda inson qalbida iymon bilan shirk yonma yon turaveradi yonma yon turaveradida qanchalik shirk ko'payib ketsa iymon shunchalik siqilib borib oxiri iymonni chiqarib yuborib butun shirk qoplanib qolsa bu mushrik deyiladi bu odam agarda o'sha shirki şey, masalan riyo shirk masalan bir musulmon odamda riyo bo'lishi mumkinmi mumkin ko'p odamlar riyokor masalan riyokorlik bilan qorilar qur'on o'qiydi masalan riyokorlik bilan olimlar o'zini ko'rsatadi xalq ichida va hokazo uni olloh biladi e, muxlis odam bilan riyokorni olloh biladi e, uni qalbini hech kim birov birovni mana riyokor mana u bu deb aytolmaymiz olloh biladi e, insonni qalbida nimalar o'tayotganligini lekin biz buni ilmini tushuntiramiz o'zimiz isloh bo'lishimiz uchun va odamlar ham shundan bir foyda olish uchun riyo shirk demak mo'min odamni qalbida shirk bo'lgandan keyin bu mushrikka aylanib qolmaydi chunki iymon g'olib bo'lib turibdida keyin o'sha riyo va boshqaga o'xshagan narsalar shirklar ko'payib ollohdan boshqadan qo'rqish ollohdan boshqani yaxshi ko'rish muhabbati oshib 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 boraversa keyin iymon zaiflashib zaiflashib oxiri qalbda iymonga joy qolmasa mana bu qalb mushrik qalb deyiladi va ahatot bihi ahaatuhu degan alloh taolo xatosi uni tamoman qamrab olsa degani mana shu mushrik mana shu kofir tushuniladi demak ollohdan boshqadan qo'rqish bu shirk bo'lsa shirki asg'or bo'ladi iymonini noqis qilayotgan bo'ladi iymonni noqis qilayotgan bo'ladi kishi ollohdan boshqadan qo'rqishi o'sha la ilaha illallohni shartlari topilmaydi emas o'sha shartiga halal berayotgan zidlik bu hozir o'sha ya'ni buni to'g'ri tushunishimiz kerak kimki ollohdan boshqadan qo'rqsa la illaha illallohi o'tmaydi uni sharti topilmadimi bo'ldi uni kalimasi joyiga tushmadi degan tushunchaga bormang e, ya'ni bu narsa o'sha sharti to'liq topilmadi degani ya'ni noqis bo'lib qoldi bir narsa noqis bo'ldi degani yo'q degani emas bu noqis bo'ldi iymon noqis bo'ldi degani yo'q degani emas bu noqis iymon bo'ladi ollohdan boshqadan qo'rqqan odamni iymoni noqis bo'ladi qanchalik qo'rqaversa shunchalik darajada noqislashib boraveradi ya'ni kimdir ko'proq qo'rqadi şey o'sha qo'rqish ollohdan boshqadan qo'rqish qalbdagi shirk evaziga bo'ladi qanchalik qalbda shirk bo'lsa shunchalik xavf keladi ya'ni bu shirk ilmdagi shirk ya'ni alloh va taolodan boshqa ham foyda zarar beradi degan u, u tomondan bir qanaqadir menga yomonlik keladi degan xavf bo'ladida odamda mana bu narsa keyin keyin o'sha şey kattarib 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 olloh asirasin qalbni egallab olsa bu müşrik, e, odam mushrik odamga aylanadi olloh asrasin haqiqatda ham bu narsa masalan xotinga uylanganda birinchi xotindan qo'rqish masalasi bu o'sha erkaklardan so'rasa nega qo'rqyapsan desa o'zi ham bilmaydi nimaga qo'rqayotganini lekin qo'rqadi hamma qo'rqadi ya'ni qo'rqmayotgan odam kam hamma qo'rqadi bu masala jiddiy og'ir masala bu ya'ni bu narsani isloh qilishlikni yo'li haqiqatda iymon la havla vala quvvata illa billah keyin xotinlarga tushuntirish bilan bo'ladi xotinlarga tushuntirish bilan bo'ladi e, ikkinchi xotinni ozroq xotin qilib tashlab ketish masalalari bu haqiqatda ham hozirgi kundagi bugungi kundagi katta muammolardan bu, bu aslida taloq halol narsa taloq halol narsa lekin odam nohaq masalan o'sha taloq qilib ketishi hech qanday haqsiz ravishda yoki zulman bir ayolni masalan uylanib umidlantirib uni keyin yarim yilga olib borib tashlab ketishi bu narsa yaxshi emas bu narsa endi uni so'rasangiz masalan o'ziga yarasha jiddiy sabablari bo'lishi mumkin agar sababi bo'lsa unga bir narsa deb bo'lmaydi endi masalan lekin odam bu narsalarga jiddiy o'ziga ishonchi bor bo'lgan odamlar uylanishi kerak ya'ni bir muslima ayolni ko'nglini sindirib ketish to'g'ri bo'lmaydi bu narsa mana shu narsalarga ko'zi yetib o'zi masalan yashab ketaman deb ishonchi bo'lsa uylanish kerak bo'lmasa ya'ni insonda hayotda har narsa bo'lishi mumkin masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu narsani taloq qilmanglar deb qaytargan emaslarki o'sha taloq uylangan sahobalar davrida masalan qancha taloq holatlari bo'ldi buni bir jiddiy sabablari bo'lganki taloq qilgan lekin o'yinga mazasini tatib ko'rishga man uylanib manaqa taloq qilib ketaverish bunaqangi odamlarga atrofdagi musulmonlar ozroq nasihat berish kerak e, uylanib o'ynab tashlab ketaverishga lekin hozirgi kunda nima uchun bu muammolar bo'lyapti bu hamma tomondan muammo bir biriga chambarchas bog'liq ba birinchidan uylanayotgan erkaklar o'zlari tayyor emas ilmiy jihatdan boshqa jihatdan birinchi xotin tushunchasi yo'q butun kufr gaplargacha gapiriboragan narsaga holatga tayyor ho'p ikkinchi xotin ham o'ziga yarasha xulqda ana bu narsalar hammasi bir biriga qo'shiladi qavmi Qo qarindoshlarniki bunga qo'shimcha bo'ladi keyin qarabsizki oila buzilib turibdida buni isloh qilish uchun biz mana shu hamma tomonni isloh qilishimiz kerak ba'zilar aytadi domla ikkinchi xotinlarga nasihat qiling domla birinchi xotinlarga nasihat qiling domla uylanib tashlab ketayotgan erkaklarga nasihat qiling uylanib adolat qilmayotgan erkaklarga nasihat qiling qaynonalarga nasihat qiling hammaga nasihat qilamiz ya'ni hammamiz isloh bo'lishimiz kerak jamiyat isloh bo'lishi kerak butun jamiyatda hamma tomonida bir halal ya'ni kamchilik bor hamma tomonida eski buzuq mashinaga o'xshaymizda oldindagi oyna yo'q yopayotgan eshik chala yopiladi xuddi moskvich moshinasiga o'xshagan tormoz ikki marta bossangiz ishlaydi skorga tushmaydi hamma tomoni muammo mohirroq usta bo'lsa o'shani eplab g'irillatib haydab ketadi bundayroq odam haydalmay o'tiraveradi ichiga kirib hozir bizni jamiyatimiz ana shunaqangi bir usta odamlarga muhtoj bo'lib qoldik qayoqiga qarasangiz muammosi bor bir tomonni eplab seplab to'g'irlab oldinga qarab yurishimiz kerak allohu alam